Assalomu alaykum. Zamonlar osha ko'rsatuv ijodkorlari sizlarga bu gal ham qiziqarli mavzudagi ma'lumotlarni taqdim etishga tayyor. Shunday qilib, dasturimizning bugungi mavzusi yurtimizdagi mehmonxonalarning vujudga kelishi va ularning tarixi haqida. Toshkent va O'zbekistonning boshqa hududlari butun tarixi davomida biz hozir mehmonxona deb ataydigan karvonsaroylari bilan mashhur bo'lgan. Xo'sh, mehmonxonalarning tarixi qaysi davrlarga borib taqaladi? Turon hududi bu miloddan avvalgi 2-asrda vujudga kelgan Buyuk ipak yo'li o'tib ketgan hududda joylashgan va aynan Buxoro, Samarqand shaharlari aynan Buyuk ipak yo'lidagi yirik bir shaharlar bo'lib hisoblanadi. Endi karvonlar savdosi Xitoydan boshlanib, O'rta Yer dengiziga tugagan bir sharoitda ularga qo'nalg'alar, yashashlari uchun bir sharoitlar qilinish kerak edi va buning natijasida yo'l bo'ylarida yirik-yirik karvonsaroylar, cho'l hududlarida rabotlar vujudga kelgan. Bular ikkalasi bir-birini to'ldiruvchi tushunchalar bo'lib hisoblanadi va yaqin-yaqinlargacha 20-asr boshlarigacha mehmonxona degan so'z ishlatilmagan. Aynan karvonsaroy so'zi aynan mana shu mehmonxona vazifasini bajarganligini ko'rishimiz mumkin. Markaziy Osiyoga xos bo'lgan muhim jihatlardan biri karvonsaroy. Chunki karvon yo'llari shaharlar rivojida, taraqqiyotida, misol, boshqa sohalarning taraqqiyoti, savdo-iqtisodiy aloqalarning taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Va bularda o'sha sharq dunyosida o'ziga xos bo'lgan karvonsaroylar muhim o'rin tutadi. Endi karvon yo'llari tutashgan o'sha yirik markazlar sifatida Toshkent shahri ham o'sha Markaziy Osiyodagi muhim karvon yo'llari ustida joylashgan. Xususan mana shu Toshkent shahrini atrofi o'sha devor bilan o'rab olingan va devorni tashqarisida ham va shu bilan birga shaharning o'sha markaziy joylarida, xususan bozorlarda, bozorlarning yonlarida karvonsaroylar bo'lgan. 19. asr manbalariga ko'ra Toshkent shahrida 40 tacha yirik karvonsaroy bo'lganligi keltirilgan. Bundan ko'rinadiki, demak, mana shu Toshkent shahrining bu o'sha davrdagi darajasini ham belgilab beradi. Ya'ni karvonsaroy ko'p degani, demak, keluvchilar, shaharga keluvchilar ko'p degani. Shaharda shunday bir tartib bo'lgan. Shaharda o'sha darvozalari, ya'ni ma'lumotlarga ko'ra, manbalarda keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, quyosh chiqishda ochilgan, quyosh botgandan keyin yopilgan. Chunki buni o'sha shaharni xavfsizligi uchun, fuqarolarni xavfsizligi uchun, boshqa bir maqsadlarni ko'zlab, demak, shahar darvozalari Toshkent shahrida misol yopilgan. Karvonsaroylar odatda o'rtada katta hovli, atrofida bir yoki ikki qavatli hujralar bilan o'ralgan, minorali qal'aband istehkom shaklida bo'lib, savdo manzillarida va shahardagi bozorlar qatoriga qurilgan. 9-18 asrlarda shaharlarning o'sishi va karvon savdosining kuchayishi natijasida ko'plab karvonsaroylar bunyod etilgan. Arab sayyohlari Istahri va Ibn Xalqallarning ma'lumotlariga ko'ra, 10 asrlarda savdo markazi hisoblangan Movaron nahrida 10 ortiq karvonsaroylar mavjud bo'lgan. O'sha zamonlarning eshiklariga nazar solar ekansiz, ularni odam bo'yidan past qilib qurilganiga guvoh bo'lasiz. Xalqimiz o'z xonaqohlarini shunday ardoqlaganki, tashrif buyurgan sayyohlar xonaqohlarga kirar ekan, beixtiyor boshlarini egib, ta'zim bilan kirishadi. Bu esa o'sha xonadon egasiga hurmat ma'nosini bildirgan. Karvonsaroylarni qurilish haqida to'xtaladigan bo'lsam, karvonsaroylar 2-3 qavatli qilib qurilgan va bir qavatli karvonsaroylar ham bo'lgan. Bir qavatli karvonsaroylar asosan cho'l hududlarida qurilgan bo'lib, bu qisqa muddat davomida savdo karvonlari to'xtab dam olishi uchun bo'lib hisoblangan, lekin shaharlarda bugungi kundagi mehmonxona vazifasini o'taydigan darajadagi karvonsaroylar mana shu sayyohlar uchun, savdogarlar uchun qurilganligini ko'rishimiz mumkin. Va karvonsaroylar 2-3 qavatli, 2-3 hovlidan iborat qilib qurilgan. Bilamizki, tarixda bizda aholini uyi ham ichki hovli, tashqi hovli deyilgan, ya'ni 2 hovlidan iborat bo'lgan. Lekin shunday karvonsaroylar bo'lganki, ular 2-3 hovlidan iborat bo'lgan va ularni har biriga dolonlar orqali o'tib borilgan. 2-3 qavatli karvonsaroylarni birinchi qavati otlar saqlaydigan otxonalar, yem xashak saqlaydigan xashakxonalar, bundan tashqari savdo karvonlarining yirik-yirik olib kelgan mahsulotlarini, buyumlarini saqlaydigan alohida saqlovxonalardan iborat bo'lgan. 2-qavati yashash uchun moslashtirilgan.
Bundan tashqari karvonsaroylarda tahoratxona, novoyxona, sartaroshxona kabilar ham o'z faoliyatini olib borgan. Va karvonsaroyda namoz o'qish uchun alohida bir maxsus xona ham tashkil qilib qo'yilgan. Bu karvonsaroylarda nafaqat savdogarlar dam olishi mumkin bo'lgan. Bundan tashqari o'zlarini olib kelgan mahsulotlarini aynan mana shu ulgurji savdo maskani sifatida karvonsaroydan sotganliklari haqida ko'rishimiz mumkin. Amir Temur davrida turli mamlakatlardan kelayotgan sayohatchilar, elchilar va turli rasmiy shaxslarga bu yurtga kelishlari uchun qulayliklar yaratishga harakat qilingan. Masalan, yo'lni bo'yida joylashgan yomla bo'lgan, mana shu yomlada to'xtalgan dam olishligi mumkin bo'lgan, otlarini almashtirishlari, otlariga oziq-ovqat olishlari, suv bilan zaxiralariga ega bo'lishlari mumkin bo'lgan. Yo'l bo'yida nafaqat yomlar, robotlar ham qurilgan. Robotlar u o'ziga xos karvonsaroy bo'lib, yo'l yuzasida joylashgan. O'tda ham mana shu biz yurtga kelayotgan turli markazlarga yo'l olgan sayohatchilar, rasmiy shaxslar boy etganimda yo bo'lmasa savdogarlar, savdo karvonlari to'xtab, ozgina tin olib, keyin yo'llarda davom etishlari mumkin bo'lgan. Qo'nim topish uchun ham o'zini ma'lum bir qonun qoidalari mavjud bo'lgan. Aytaylik, shaharga kelgan xorijliklar natijasida rasmiy amaldorlari chiqib, aytaylik, karvonni tekshirgan, rasmiy shaxslarni tekshirgan. Ana undan keyin ularga shaharga kirish, dam olish va undan keyin yo'lida yana davom ettirishga ruxsat berilgan. Mana masalan, Toshkentni olib qaraydigan bo'lsak, hozirgi Qoplonbek degan joyda mana shunday o'ziga xos bojxona deymizmi, tekshiruv punkti mavjud bo'lgan. Yo bo'lmasa Chinoz yaqinida xuddi shunday tekshiruv punkti mavjud bo'lgan. Kelgan xorijliklar, oddiy fuqarolar, savdogarlar, albatta shaharlarda mavjud karvonsaroylarda qo'nim topishgan. Karvonsaroy deganda bu o'sha o'ziga xos o'sha davrdagi mehmonxona vazifasini, to'xtash joy vazifasini tushunishimiz kerak. Savdo aloqalarini yaxshilashda mana shu karvonsaroylarning o'rni nihoyatda kuchli bo'lgan. Toshkent, Marg'ilon, Qo'qon, Andijon, Namanganda karvonsaroylar bo'lgan. Ayniqsa poytaxtda bu karvonsaroylar soni ko'p bo'lgan. Jumladan Qo'qon shahrining o'zida 10 ga yaqin karvonsaroy bo'lsa, shundan 6 ta yoki 5 tasi aynan xorijliklar kelib tushadigan karvonsaroylar hisoblangan. Odatda karvonsaroylarga xorijdan keladigan savdo karvonlari qo'ngan va bu yerda karvonsaroylarda o'ziga xos bo'lgan xususiyatga ega bo'lgan jarayonlar yuzaga kelgan. Bu yerga birinchi navbatda xorijdan kelgan savdogarga mehtar lavozimidagi shaxs kelib, aynan karvonni qayerga kelganligi, qayerdan kelganligini va mollarni narxi soni yoki bo'lmasa o'sha o'zini yorliqlari, hujjatlari bo'lsa yoki elchi bilan kelgan bo'lsa, bu xususiyatlarni mehtar bu yerda ko'rib chiqqan va keyinchalik o'sha o'z zakotchisini jo'natib, bu yerdagi o'sha mollarni zakotini hisob-kitob qilgan. Bosh mehtar bilan aynan mirza mehtar hisoblanadi. Ikkita lavozimdagi shaxs turli hududlarda faoliyat yuritgan. Toshkent albatta Markaziy Osiyoda juda muhim strategik punkt hisoblangan. Ayniqsa u shimolda Rossiya imperiyasi bilan yoki bo'lmasa Qozoq cho'llari, Qirg'iz hududlari yoki bo'lmasa mana bu Eron bilan yoki Arab davlatlari bilan, janubda esa Afg'oniston bilan yoki sharqda Xitoy yoki Sibir bilan munosabatlarda, savdo munosabatlarda albatta muhim strategik punktga ega hisoblangan shahar. Shuning uchun ham Qo'qon xonligida bu hududni alohida bir avtonom sifatida Beklarbegi lavozimidagi shaxs boshqargan. U ayniqsa savdo masalalarida xon maslahatchisi ham ba'zi ishlarni amalga oshirishi mumkin bo'lgan. Sharqdan keladigan munosabatda O'sh yoki bo'lsa o'sha Moduqqa zakotxonasi yoki bo'lsa Qashqarga yoki Irkishtom qalasidagi o'sha jarayonlarda, savdo munosabatlarida bevosita o'sha yuqori lavozimdagi shaxslar bu yerga qo'yilgan va Marg'ilondagi bo'lgan o'sha qo'noqsaroy, karvonsaroy yoki bo'lmasa ko'rishimiz mumkin bu karvonsaroylarni o'sha xususiy ijara sifatida berilganligini ham ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa bu karvonsaroylarni vaqt mulklariga bog'lab qo'ygan holatlarni ham ko'rishimiz mumkin va albatta bu karvonsaroylardan juda katta mablag' kelganligini bu dalolat beradi.
Karvon saroylarda savdogarlardan tashqari sayyohlar ham kelib o'rnashgan va ular ham mana shu o'zlariga ma'qul bo'lgan, sharoitlari juda ham yaxshi bo'lgan karvon saroylarda joylashganliklarini o'zlarining esdaliklari va xotiralarida yozib qoldirganlar. Karvon saroylar 3 xil turda bo'lgan. Davlatga tegishli, ya'ni hukmdorlar tomonidan qurilgan va undan keladigan daromad aynan mana shu xon yoki amir xazinasiga tushgan. Keyingi karvonsaroylar xususiy karvonsaroylar hisoblangan. Bu mana shu Buxoro ishbilarmon tadbirkor boylar tomonidan qurilgan va ular ham mana shu ma'lum bir miqdorda amir xazinasiga yerdan foydalanganligi uchun soliq to'lagan va o'zi karvonsaroyining faoliyatini davom ettirgan. Yana shunday bir karvonsaroylar bo'lgan, bu din ahliga tegishli bo'lgan karvonsaroylar bo'lgan va aynan mana shu karvonsaroyda kelib joylashgan savdogarlar bo'ladimi, sayyohlar tomonidan xizmat ko'rsatish, qo'nalg'a uchun to'langan, yotoq uchun to'langan pullar jamlanib, vaqflarga o'tkazilgan va mana shu aynan din ahliga tegishli bo'lgan karvonsaroylarning ta'minoti ham aynan o'zini o'zi qoplaganligini ko'rishimiz mumkin. 18. asrning ikinci yarmida yurtimizning ko'pgina shaharlarida karvonsaroylar qurilishiga katta e'tibor qaratilib, bu holat savdo munosabatlari rivojini yanada mustahkamlashga xizmat qilgan edi. Buxoro, Xiva va Qo'qon xonligi shaharlarida ko'plab karvonsaroylar barpo etilgan. Oddiy va mana shu vaqtinchalik foydalanish uchun qurilgan bo'lsa, keyinchalik asta-sekinlik bilan samoniylar davrida, Temuriylar davrida Shayboniylar, Ashtarxoniylar davrida, keyinchalik Mag'itlar davrida mana shu Turonni Buxoro hududi qismi haqida oladigan bo'lsak, katta-katta karvonsaroylar qurilganligini ko'rishimiz mumkin. Mana shu o'rinda Buxorodagi karvonsaroylar va ularning xizmat ko'rsatish tartiblari haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Buxoroda karvonsaroylarning qurilish tarixi juda ham uzoq davrlarga borib taqaladi va bu karvonsaroylarning qurilishi yildan yilga yaxshilanib borganligini biz aynan mana shu Shayboniylar va Ashtarxoniylar davri me'moriy inshootlarini ko'rish orqali bilishimiz mumkin. Shayboniylardan Abdullaxon davrida karvonsaroylarni pishgan g'ishtdan qurish boshlanadi. Bu paytgacha Buxoroda 3 turdagi karvonsaroylar bo'lgan. Cho'pkor karvonsaroylar. Bugungi kunda ham Buxoro agar vohasiga tashrif buyursak, asosan uylarni cho'pdan qurilish holatlarini ko'ramizda va aynan karvonsaroylar ham cho'pkori bo'lgan, xom g'ishtdan qurilgan va tashqi qismi pishgan g'isht bilan pardozlangan. Bundan tashqari 3-chi toifa karvonsaroylar pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Va aynan mana shu 3 turdagi karvonsaroylar savdo karvonlariga, savdogarlarga, bundan tashqari sayyohlarga ham xizmat qilganligini ko'rishimiz mumkin. Ko'plab sayyohlar Buxoroga tashrif buyurgan paytda o'zlari yashab turgan karvonsaroylar haqida ma'lumotlar berib o'tishadi. Ularda ularga xizmat ko'rsatish turlari haqida ma'lumot berishadi. Lekin bu xizmat turlarini narxi qancha bilan belgilangan va bu ularga ma'qul bo'lganmi yoki bo'lmasa qiyinchilik tug'dirganmi bu haqidagi ma'lumotlarni biz uchratmaymiz. 1830-yilda Buxoro amirligida 25'te karvonsaroy bo'lgan bo'lsa, 1838-yilga 40-yilga kelib ularning soni 38'taga yetadi. Va bundan ko'rishimiz mumkinki, demak, karvonsaroylarga ehtiyoj juda ham yuqori bo'lganligi natijasida yildan-yilga ularning soni ortib borgan. Ayniqsa Amir Nasrulloh davrida Amir Nasrullohxonga tegishli Buxoro shahrida 10'ta karvonsaroy bo'lgan. Va bu karvonsaroylarni ishbilarmonlarga ijaraga bergan. Ularni yillik ijara haqqi 100 tilladan 300 tillagacha bo'lgan va aynan mana shunday narx belgilashda karvonsaroyni joylashgan o'rni, xonalari inobatga olingan. Agar karvonsaroyning xonalari, masalan, o'sha paytda Amir Nasrullohga tegishli bo'lgan bir karvonsaroyda ishbilarmonga berayotganda uni xonalari 30tadan ortiq bo'lganligi va aynan Buxoroni registoniga yaqin joyda joylashganligi uchun yillik ijara haqqisi 200 tilla qilib belgilanganligi haqidagi ma'lumotlarni arxiv hujjatlarida ko'rishimiz mumkin. Va mana shu ishbilarmonlar yillik daromadlariga ishonganlardan so'ng mana shu amirga tegishli bo'lgan karvonsaroylarni ijaraga olishgan va ularni faoliyatini yo'lga qo'yishgan. Buxoroda yana shunday turdagi karvonsaroylar bo'lganki, unda tatarlar, hindlar doimiy yashaydigan karvonsaroylar ham bo'lgan.
Biz bugün kunda ham ko'rishimiz mumkin. Mana uzoq muddatga kelgan mehmonlar bo'ladimi? Oylab, yillar davomida mehmonxonalarda joylashadi. Xuddi shuningdek, mana shu Buxoro amirligi davrida Hind savdogarlari, Hind sutxo'rlari Buxoro hukmdoriga tegishli bo'lgan karvonsaroylarda istiqomat qilishgan va ulardan katta miqdorda pul olingan davlat xazinasi uchun. Chunki ular sutxo'rlik bilan shug'ullanganligi uchun juda ham yaxshi daromad ko'rishgan va aynan mana shuning uchun ularga yaxshi sharoitlar qilib berilgan hukmdor karvonsaroylardan foydalanishga imkoniyat berilgan. Lekin no'g'ay deydi, tatar hunarmandlari, savdogarlari kelib joylashgan karvonsaroylar ham bo'lganki, ular xalq tomonidan No'g'ay karvonsaroy, Tatar karvonsaroy degan nomlar bilan ishlatilgan. Hindlar yashaydigan karvonsaroylar Hinduvon karvonsaroyi, Hindiyon karvonsaroyi yoki Hind karvonsaroyi degan nomlar bilan ishlatilgan va aynan Tatar hunarmandlari uzoq yillar davomida mana shu karvonsaroylarda yashab, poyabzarlar tikishgan. Ko'chada turib poyabzarlar tikib, aynan mana shu karvonsaroyning yonida poyabzal mahsulotlarini sotishgan va taroq yasaydigan no'g'aylar bo'lgan va ular doimiy ravishda mana shu karvonsaroylarda istiqomat qilib, uni pastki qavatida o'zlarining hunarmandxonalarida, ustaxonalarida faoliyat yuritib, tayyorlagan mahsulotlarini mana shu karvonsaroyni o'zidan sotganliklarini ko'rishimiz mumkin. Keyinchalik karvonsaroylarda ixtisoslashuv bo'lgan. Bu ixtisoslashuv qanday? Bizga faqat Buxoro savdogarlari xorijga mahsulot olib chiqib ketib sotmagan. Bizga xorijdan, Yevropadan, Osiyodan savdogarlar kelib, mana shu karvonsaroylarda yashashgan va aynan ular mana shu Buxoroda yaratiladigan butun dunyoda mashhur bo'lgan mahsulotlarni olib ketishga ixtisoslashgan karvonsaroylarga kelib joylashib, hunarmandlarning mahsulotini shu yerdan sotib olib, o'zlarining yurtlariga olib ketganliklarini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari Qo'qon savdogarlari, Xorazm savdogarlari ham kelib, mana shu Buxoroda oylar davomida yashab, o'zlarining mahsulotlarini sotib, keyin o'zlarining yurtlariga qaytib ketganliklarini ham ko'rishimiz mumkin. Jadidlarning otasi nomi bilan tanilgan Ismoilbek Gasparali Buxoroga kelgani haqidagi o'z esdaliklarida ilk bor karvonsaroy so'zi o'rniga mehmonxona atamasini ishlatadi. O'sha paytda mehmonxona so'zi ishlatilmagan, lekin bu so'zni men Ismoil Gasparalini Turkiston sayohatlari asarida o'qiganman. U aynan mehmonxona so'zini ishlatadi. 1893 yilda Amr Ablahatxonning taklifiga binoan may oyida Buxoroga tashrif buyuradi va bu paytda Buxoroda Ramazon oyi boshlanganligi va Amr Ablahatxon Ramazon oyi ro'zasini Buxoro amirligidagi eng salqin, eng toza havo joyi deb Shahrisabzga chiqib ketgandi va Ismoil Gasparali kelgan paytda u Shahrisabzda edi. Shunda Ismoil Gasparali sayohatnomasida yozadiki, men kelishimdan oldin Amr Ablahatxonga telegramma yubordim va u kishi kelishimni va meni u kishining mulozimlari kutib olishini aytdi deydi. Haqiqatan ham kelgandan so'ng arkologiyaga kirganimda meni Buxoro ko'shbegisi Jon Mirzabek kutib oldi. U 40-44 yoshlardagi juda ham qosh ko'zlari qora, kelishgan bir farosatli, bilimli inson ekanligi bilinib turgan men deydi, mana shu Buxoroni bosh vaziri, ya'ni Qushbegisi bilan ko'rishdim deydi. U kishi meni deydi, oliy darajada kutib oldi va ko'ksimdagi 2 darajali Buxoro nishonini ko'rib, sizga buni kim taqdim qilgan degan savolni berdi va buni menga Amir Ablahatxon bog'cha saroyiga borgan payti taqdim qilgan edi degan fikrni aytganimdan keyin men bilan deydi juda ham ochiq suratda suhbatlashdi deydi. Undan so'ng Buxoro qozi kaloni, ya'ni Amirdan keyingi 3-chi odam, birinchi masalan Amir, 2-chi o'rinda Qo'shbegi, 3-chi o'rinda qozi kalon hisoblangan. Va mana shu qozi kalon bilan suhbatlashdim deydi. Badriddin qozi kalon ham juda ham bir ilmli, bilimli inson ekanligi bilinib turardi deydi va men ular bilan suhbatlashgandan so'ng meni mulozimlar mehmonxonaga etib joylashtirishdi deydi va bu arkdan uncha uzoq bo'lmagan, sharoitlari juda ham yaxshi mehmonxona edi deydi. Issiq bo'lishiga qaramasdan deydi, xonalar juda ham salqin edi deydi. Va men deydi, mana shu ro'za tutishim uchun barcha imkoniyatlar qilib berildi deydi. Va hattoki unga saharlikda nima berilgan, kechki ovqatda nima berilgan, bular haqida ham sayohatnomasiga erinmasdan yozib qoldirgan. Saharlikda menga shunday taomlar berildiki, kun davomida ochiqmadim va suvsamadim deydi. Va kechki paytda deydi, iftorlik paytida menga
birinci, ikinci, üçüncü ovqatlar tortilgandan so'ng mehmon bizda Buxoroda issiq juda ham kuchli deb deydi. Muzqaymoq tortildi deydi. Va men dedim mana shu Buxoroni muzqaymoqni iste'mol qilgandan keyin bu paytgacha Yevropa va Osiyo davlatlarida bo'lib bunaqa shirin muzqaymoqni ko'rmagan edim. Va bu muzqaymoq yasalish texnologiyasini so'raganimda ular kulib menga mana shu muzqaymoqni tayyorlash texnologiyasigacha ma'lumot berib o'tdilar degan fikrlarni aytadi. Bundan ko'rishimiz mumkinki, demak, Buxoro karvonsaroylarida mehmonlarga, savdogarlarga, sayyohlarga juda ham yaxshi bir xizmat ko'rsatilganligini ko'rishimiz mumkin. Chunki mana shu Ismoil Qasparali aytadiki, Buxoro shahrida bo'lganimda men deydi, bungacha Toshkent va Samarqandda bo'ldim va Buxoro bozorlariday bir katta bir bozorni ko'rmadim deydi. Bu yerda deydi, Xitoy mahsuloti ham bor, Angliya mahsuloti ham bor, Fransuz mahsulotlari ham bor va eng yirik bozor deb atasam xato bo'lmaydi deydi. Va aynan mana shu savdogarlarni, karvonlarni o'zini bag'riga olgan Buxoro shahrini xizmat ko'rsatishiga deydi, men qoyil qoldim deydi. Va mana shu sayohati davrida o'sha paytda islom dunyosida mashhur bo'lgan Bahodir Naqshband ziyoratgohiga boradi va u yerda Saudiya Arabistonidan kelgan, Osiyoni boshqa musulmon o'lkalardan kelgan ziyoratchilar bilan tanishadi. Chunki o'sha paytda ham ikkinchi Haj nomi bilan mashhur bo'lgan, shu 19-asr oxirlarida ham mana Buxoro va men deydi 200 ga yaqin sayyohlarni ko'rdim deydi, ziyoratchilarni ko'rdim deydi. Va ular ham deydi, mana shu mehmonxonalarda va aholini Buxoro shahrida ijaraga berib turgan kishilarni uyda yashaganligini ko'rdim deydi. Va bundan bilishimiz mumkinki, demak, Buxoroda karvonsaroylar bilan birgalikda aholi tomonidan ham uylar mehmonlar uchun ijaraga berilgan holatlar bo'lgan. Kelgan sayyoh yoki bo'lmasa ziyoratchilar aynan mehmonxonalardan ko'ra Buxoro shahridagi odamlarni uyda ijaraga yashashni ma'qul topishgan, ularga qulay bo'lgan. Lekin savdogarlar karvonsaroylarda joylashgan, chunki ularni otlarini boqish uchun sharoit bo'lgan, hashakxonalari alohida bo'lgan, otxonalar alohida bo'lgan va o'zlarini mahsulotlarini kam ko'zsiz o'g'irlatmasdan saqlab qolishlari uchun karvonsaroylardan foydalanish ular uchun juda ham foydali bo'lgan. Bugungi kunga qadar deyarli yaxshi holatda saqlanib qolgan, hamon o'z hujralarida sayohatchilarni qabul qiladigan karvonsaroylar bor. Buxoro ko'chalaridan birida 200 yildan buyon yashab kelayotgan Olimjon karvonsaroyi mavjud. Bu yerga istagan kishi dildan suhbatlashish, tunash yoki shunchaki bir piyola choy ichish uchun kelishi mumkin. Avvallari bu yerda boy savdogarlar tunagan. Karvonsaroy daromadining bir qismini madrasaga bergan. Ilgari karvonsaroy yonida shu nomdagi madrasa ham bo'lgan, ammo u hozirgi kungacha saqlanib qolmagan. Bugungi kunda Buxoro shahrida juda ham ko'p karvonsaroylar saqlanib qolgan. Hozirgi kunda Rashid karvonsaroyi ta'mirlash ishlari ketayotganligini ko'rgan edim Arabon ko'chasida va juda ham katta bir karvonsaroy bo'lib hisoblanadi. Bu Buxoro karvonsaroylarini hududimizdagi Turkiston hududidagi boshqa karvonsaroylardan farqi ularni har birinda o'rtasida quduqlari bo'lgan. Va bu quduqlarda doimiy salqin, toza suv saqlanishi maqsadida quduqlar tashkil qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda ham aynan mana shu bilan birgalikda shu yerlikni tortib turish maqsadida bu quduqlar tashkil qilingan bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, Buxoro amirligidan chiqqandan so'ng tumanlarda, qishloqlarda qurilgan mehmonxonalar karvonsaroylar rabot nomi bilan atalgan. Ularning atrofi yirik paxsa devorlar bilan yoki toshlar bilan yoki g'ishtlar bilan o'rab olingan. Endi buni asosiy sababi karvon savdo karvonini mahalliy aholini masalan ularga zarar yetkazmasligi yoki bo'lmasa cho'l hududida qaroqchilik qilib kun ko'ruvchi savdogarlarni savdo karvoniga ziyon yetkazuvchi kishilardan asrash uchun yirik bir paxsa devorlar bilan o'ralgan karvonsaroylarni qurilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu, ya'ni shu Buxoro amirligi hududida savdo bilan shug'ullanuvchi savdogarlarning xavfsizligini, mollarini saqlashdan iborat bo'lib hisoblanadi. Mana shunday bir sharoitlarni tashkil qilinishi natijasida butun Turkiston hududida karvonsaroylarni, rabotlarni
savdogarlar uchun qulay bir qilib qurilishi bu Turkiston hududida savdo-sotiqni rivojlanishiga bevosita ta'sir ko'rsatgan. Nafaqat xorijlik savdogarlar, balki o'zimizning mahalliy savdogarlar ham mana shu uchala xonlikda bemalol karvonsaroylardan, rabotlardan foydalanib savdo ishlarini shug'ullanganliklarini ko'rishimiz mumkin. 19. asr oxirlarida o'sha Rossiya imperiyasi bosqinchiligi ta'sirida ularning siyosati tufayli mana yangi shaharlar bunyod etilgach, xususan Toshkentda ham o'sha yangi shahar qismi bunyod etila boshlanadi. Ko'proq o'sha yevropaliklar uchun zamonaviy mehmonxonalar sekin-asta qurila boshlandi. Natijada tarixiy karvonsaroy o'zining ahamiyatini yo'qota boshladi. Ba'zi madrasalarda ham ma'lum vaqt karvonsaroy vazifasini o'tagan degan fikrlar bordi, manbalar. Umuman ziyoli qatlamlar shaharga kelsa, haligi savdogarlar uchun karvonsaroylarda emas, ko'proq mana shunday ilm dargohlarining xonalarida yashab, ma'lum vaqt yashab, keyin yana o'zining yurtiga qaytib ketgan. U karvonsaroy umuman mutlaq karvonsaroy vazifasida emas, ziyoli odamlar kelib istiqomat qilish uchun ma'lum vaqt o'sha madrasaning hujralarida yashagan. Lekin aslida umumiy holatda karvonsaroy vazifasini o'sha ma'lum bir hujralari yoki madrasaning qaysidir jihati o'sha karvonsaroy vazifasida ham ishlatilgan. Bu o'sha mehmonxona sifatida yashashga qulayligi nuqtai nazaridan boshqa jihatlarni hisobga olib bunday aytganda madrasalar ham o'ziga xos karvonsaroy vazifasini o'tagan. Tanishlari bo'lsa, kimlarnidir o'sha mahallada, ya'ni hovlilarda, uylarda ham tunab qolish mumkin bo'lgan. Hatto bizni o'sha uylarimizda, o'sha Toshkent shahridagi mahallalardagi uylarni ichki haligi xonalarni bo'linishi, interyeri boshqasiga qaraydigan bo'lsak, har bir hovlida, katta hovlilarda ayniqsa albatta mehmonxonasi ham bo'lgan. Bizda mana bugungi kunga saqlanib qolgan bor-ku bu xona, mehmonxona bu xona. Mehmonga alohida xona ajratish kayfiyati saqlanib qoldi. Xuddi shu narsa o'sha paytda ham biz ajdodlarimiz hayotida ham xuddi shu holatda. Dasturimiz davom etadi. Dastlabki mehmonxona ko'rinishidagi binolar qadimiy Assuriyada miloddan avvalgi 10-chi asrda paydo bo'lgan. Bu turdagi binolar turli xalqlarning yashash sharoitlari bilan bog'liq ravishda turlicha atalgan. Masalan, O'rta Osiyoda karvonsaroy, rabot, zoviya deb atalgan bo'lsa, arablarda xon, Rossiyada gostiniy dvor, korchma, Fransiya va Ispaniyada taverna, xarchevna nomlari bilan atalgan. 18. asrdan boshlab Fransiyada mehmonxonalar atel nomi bilan yuritila boshlangan. Keyinchalik bu nom boshqa mamlakatlarga ham tarqalgan. Atel ko'rinishidagi mehmonxona ilk bor Moskvada 1879-yilda qurilgan Grand Hotel mehmonxonasi hisoblanadi. Yurtimizdagi dastlabki mehmonxona esa Toshkentda 1905-yilda qurilgan, oldin National, keyinchalik Sharq deb nomlangan mehmonxona hisoblanadi. Aholining madaniy va maishiy sharoiti o'sishi, savdo-sotiqning rivojlanishi, sayyoh va ishbilarmonlarning o'zaro uchrashuvlari turli mehmonxonalar qurilishini tezlashtirdi. Shuningdek, poytaxtimizda ham ko'plab mehmonxonalar qad ko'tardi. Toshkent shahrining tarixida karvonsaroylar, rabotlar, ya'ni mana shunaqangi o'sha musofirlarga xizmat ko'rsatadigan maskan sifatida o'sha karvonsaroylar takomillashib, rivojlanib kelgan. Ular o'sha asosan savdogarlar bo'lgani uchun savdo turlariga qarab Toshkent shahrida xilma-xil aholi yashagan. Shaharga keluvchilar savdo maqsadida kelsa ham, boshqa maqsadlarda, ish maqsadida kelsa ham, o'sha paytda ham yashab qolish ko'p bo'lgan. Shuning uchun ham misol uchun mana Turkistondan kelish bo'lgan, Buxorodan kelish, Samarqand, mana shu keyin ayniqsa mana Qashqardan keluvchilar yashab qolib, istiqomat qilib, shu yerda savdo qilib qolib ketgan. O'sha paytda hatto hindlar ham shu Toshkent shahrida ro'yxatga olindi. Bundan ko'rinadiki, Toshkent o'sha tarixdan shunday bir Markaziy Osiyoning yirik shahri, mehmondo'st bir shahri, o'lkasi sifatida nom qozongan va karvon yo'lini ustida joylashganligi, o'sha Buyuk Ipak yo'lining shimoliy tarmog'idan bir qismi o'sha vodiydan ikkiga bo'linganda bir qismi Xo'jandga ketsa, bir qismi o'sha Toshkentga kelishligi
Bularning hammasi Toshkentda o'sha bir mehmondo'st ülke ekanligini, mehmondo'st shahar ekanligini ko'rsatadi. Amerikalik sayyoh Eugene Skyler Toshkentga keladi. Mavaronnahrni boshqa shaharlarini ham ko'rgan, Turkistonning boshqa shaharlarini ham ko'rib, keyin Toshkentga kelganda mehmonxona yo'qligini aytganda, buni misol uchun mehmonxona degan, chunki u shaharda o'sha paytda Rossiya imperiyasi bosqinidan keyin yangi shaharga kelgan. Shuning evaziga ham yangi shaharda hali o'sha zamonaviy mehmonxona bunyod etilmadi. Bundan ko'rinadiki, ular kelgandan keyin o'sha devorlarga, ya'ni o'sha Toshkentning tarixiy holatini sekin asta yemirishga bo'lgan intilish tufayli karvonsaroylarga ham zarar yetgan. Shuning uchun ham bunday o'sha karvonsaroylar o'zini ahamiyatini sekin asta yo'qotib borgan. Yurtimiz qadimdan o'ziga sayyohlarni jalb qilib kelgan. Qadimiy shaharlar va milliy hunarmandchilik namunalari butun yer yuzi aholisini o'ziga maftun qilib keladi. Mamlakatimizda zamonaviy milliy me'morchilik an'analari mahalliy iqlim sharoitlarini hisobga olib, La Meridian Tashkent, O'zbekiston, Turon, Afrosiyob, Chorsu, Buxoro, Intercontinental, Sheraton, Dedeman Silk Road, Grand Mir va boshqa ko'plab mehmonxonalar bunyod etildi. Bundan tashqari, dunyodagi eng zamonaviy talablar asosida eksklyuziv dizayn, barcha qulaylik va sharoitlarga ega ko'plab mehmonxonalar chet ellik va mahalliy mijozlarga sifatli xizmat ko'rsatmoqda. O'zbekiston tarixi kanalidan uzoqlashmang, bu zamonlar osha ko'rsatuvi edi. Yana dastur orqali ko'rishguncha omon bo'ling.